bugun o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev amerika qo'shma shtatlari senati milliy xavfsizlik va hukumat ishlari bo'yicha qo'mitasi raisi geri pitersni qabul qildi uchrashuvda o'zbekiston bilan amerika qo'shma shtatlari o'rtasidagi strategik sheriklik munosabatlarini yanada mustahkamlash hamda amaliy hamkorlikni eng avvalo ikki mamlakatning parlamentlararo muloqoti doirasida kengaytirish masalalari ko'rib chiqildi o'zaro aloqalar va almashinuvlar faollashgani mamnuniyat bilan qayd etildi ikki tomonlama savdo ko'rsatkichlari o'smoqda amerika qo'shma shtatlarining yetakchi kompaniyalari ishtirokidagi muvaffaqiyatli kooperatsiya loyihalari ko'paymoqda muhim gumanitar dasturlar amalga oshirilmoqda ustuvor yo'nalishlarda qo'shma loyihalarni ilgari surish maqsadida parlamentlararo hamkorlikni rivojlantirishga alohida e'tibor qaratildi mintaqaviy kun tartibidagi masalalar shu jumladan amerika qo'shma shtatlari prezidenti tashabbusi bilan nyu york shahrida birlashgan millatlar tashkiloti bosh assambleyasi tadbirlari doirasida o'tkaziladigan c besh plyus bir formatidagi birinchi sammitga tayyorgarlik yuzasidan fikr almashildi uchrashuvda ikki davlat o'rtasidagi munosabatlarni mustahkamlash yuzasidan so'z bordi va u juda samarali bo'ldi ko'pgina masalalarda qarashlarimiz yakdil aqsh o'zbekistonning yaqin hamkori va biz do'stona aloqalarimizni rivojlantirishdan manfaatdormiz tashrifimdan ko'zlangan maqsad ham aynan mamlakatlarimiz o'rtasidagi o'zaro aloqalarni yanada chuqurlashtirishdan iborat biz janob prezident ilgari surayotgan islohotlar tarafdorimiz muloqotda uni davom ettirish bo'yicha umumiy rejalarimiz haqida gaplashdik men parlament a'zolari bilan yaqin hamkorlik qilishdan umidvorman ularning ovozi demokratik islohotlarni mustahkamlashda muhim ahamiyatga ega